Assalomu alaykum. Ma'ruza mavzusi qon biokimyoviy tahlili. Qon biokimyoviy tahlili 75% ga yaqin laboratoriya testlarini o'z ichiga oladi. Bu tekshiruvlar yordamida organizmdagi kasalliklarning patogenetik negizini tushunish mumkin, organizmdagi moddalar almashinuvi holatini baholash mumkin. Biokimyoviy tekshiruvlar uchun biomaterial sifatida qon, plazma, zardob, limfa, bo'g'im ichidagi suyuqliklar, ona suti, so'lak, o't suyuqligi va barcha biologik suyuqliklar olinishi mumkin. Bundan tashqari, to'qima bo'laklari, biopsiya materiallarini ham biz biokimyoviy tekshiruvlar yordamida tekshirib, ma'lum bir xulosalar berishimiz mumkin. Biokimyoviy tekshiruvlar 3 ta guruhga bo'linadi. Bular asosiy biokimyoviy tekshiruvlar, maxsus biokimyoviy tekshiruvlar va shoshilinch holatlardagi biokimyoviy tekshiruvlardir. Asosiy biokimyoviy tekshiruvlar bu organizmdagi asosiy ichki organlar holatini, asosiy moddalar almashinuvi holatini ko'rsatib beruvchi parametrlarni o'z ichiga oladi. Bularga kiradi qondagi elektrolitlar miqdori, makroelementlar miqdori, qondagi mochevina, kreatinin kabi azot qoldiqlari miqdori, kalsiy miqdori, oqsil va uning fraksiyalari, bilirubin va uning fraksiyalari va ayrim fermentlar tekshirilishi kerak bo'ladi. Maxsus kimyoviy tekshiruvlar bu maxsus ko'rsatmalar asosida olib boriladigan tekshiruvlar kiradi bu guruhga. Gormonlar, vitaminlar, DNK tahlili va boshqalar. Shoshilinch holatlardagi biokimyoviy tekshiruvlar bu intensiv davolanishga muhtoj bo'lgan bemorlarda o'tkaziladigan tekshiruvlar hisoblanadi. Ya'ni o'sha bemorni kasallik yo'nalishi, kasallik turiga qarab biz mana shu urgent testlardan belgilab tekshirishimiz kerak bo'ladi. Masalan, qondagi gazlar miqdori ko'pincha tekshiriladi, qondagi mochevina va elektrolitlar miqdori intensiv holatlarda ham doim tekshirilishi kerak hisoblanadi. Biokimyoviy tekshiruvlarga tayyorgarlik jarayoni juda ham muhim hisoblanadi. Bemor bir kun oldin ovqatlanish tartibiga rioya qilishi kerak bo'ladi. Ya'ni juda ham yog'li, yuqori kaloriyali, qovurilgan, achchiq, sho'r oziq ovqatlar qabul qilish tavsiya etilmaydi. Normadagi o'rtacha ovqatlanish tavsiya qilinadi. Spirtli ichimliklar iste'mol qilish mumkin emas bir kun oldin va ertalab och qoringa fizik va emotsional zo'riqishlar bo'lmagan holatda qon topshirishi kerak hisoblanadi. Biokimyoviy tekshiruvlar natijalariga tana holatining ta'siri ham mavjud ekan, ya'ni aktiv yurgan bemorlar bilan yotoq holatida yotgan bemorlarni biokimyoviy ko'rsatkichlarida ma'lum bir farqlar mavjud ekan. Ya'ni buni tushuntirish mumkin. Yotgan bemorlarda moddalar almashinuvi nisbatan sustroq ketadi va qon plazma miqdori nisbatan 10-15% ga yuqoriroq bo'lishi bilan tushuntirilar ekan. Ya'ni o'sha yotoq rejimida yotgan bemorlarda umumiy oqsil miqdori, albumin, kreatinin miqdori kamroq chiqishi mumkin ekan. Tahlil olishda, ya'ni biokimyoviy tahlilga qon olish jarayonida ma'lum bir qoidalarga rioya qilish kerak bo'ladi. Qon olish jarayoni ko'pincha vena punksiya usulida olinadi. Bilak chuqurchasidan jgut qo'yilgan holda olinishi kerak bo'ladi. Igna bilan venaga kirganda o'sha vena devorlarini shikastlamasdan, bo'shliqqa kirib, porshirni qattiq tortmasdan qon olish kerak bo'ladi va qonni probirkaga quyish jarayonida ko'pirtirib yubormasdan porshirni asta olib, devor bo'ylab quyish kerak bo'ladi. Bu o'sha qon hujayrasini gemolizlarini oldini oladi va boshqa turli nojo'ya effektlarni oldini oladi.
Qonni saqlash. Ba'zida qonni saqlashga to'g'ri keladi. Bu ko'pincha ilmiy maqsadlarda saqlash kerak bo'lishi mumkin bo'ladi. Qonni saqlash ma'lum bir sharoitlar talab qiladi, ya'ni o'sha doimiy elektr manbai ta'minlanishi kerak bo'lgan laboratoriya bo'lishi kerak bo'ladi. Bunda o'sha 0-20 minus darajadagi muzlatgichlarda qonni saqlab qo'yish mumkin bo'ladi va muzlatilgan qon namunalarini bir marta eritib ishlatish tavsiya qilinadi. Biologik suyuqlik namunalari uchun ba'zi bir qoidalarda vaqt muhim hisoblanadi, ya'ni ertalab biologik ritmni hisobga olgan holda qon olish muhim. Ya'ni ertalab o'sha 8 dan 10 gacha qon topshirsa, barcha analiz natijalari judayam real holatga yaqin bo'lib chiqar ekan. Venostazga maksimalni ruxsat bermaslik kerak, ya'ni judayam kam miqdorda kam vaqt davomida ushlab turilishi kerak hisoblanadi. Ya'ni maksimalni vaqt bu 2 daqiqa. 2 daqiqadan ko'p ruxsat etilmaydi. Mahalliy staz bu mahalliy gipoksiyaga olib keladi va qonda turli metabolitlarni ko'payib ketishiga olib kelishi mumkin ekan. Biologik namunalar bilan ishlaganda antikoagulantlarni to'g'ri tanlash bu muhim hisoblanadi. Ya'ni o'sha organizmdagi qon plazmasidagi moddalar bilan reaksiyaga kirishib ketmaydigan antikoagulantlarni tanlash muhim hisoblanadi. Bunda ko'proq ishlatiladi natriy sitrat yoki geparin kabi antikoagulantlar ko'proq ishlatiladi kimyoviy tahlillarda. Biomaterial turini to'g'ri tanlab olishimiz ham muhim hisoblanadi. Ya'ni qon plazmasi yoki qon zardobini tanlash ba'zida farq qilishi mumkin. Masalan, qon emish faktorlarini tekshirish jarayonimizda har doim qon plazmasidan tekshirishimiz kerak bo'ladi. Oqsillarni ko'rib chiqamiz, oqsil almashinuvini ko'rib chiqamiz. Qonda umumiy oqsil miqdori 64-83 gram litrni tashkil qiladi. Oqsillar miqdorining kamayishi gipoproteinemiya deyiladi. Bu kuzatiladi jigar yetishmovchiliklarida, jigarni surunkali kasalliklarida, vegetarian dieta saqlovchi odamlarda, ochlik paytida, oqsilli ochlik holatlarida bo'lishi mumkin bo'ladi. Gastrointestinal kasalliklar vaqtida, ya'ni hazm qilish va so'rilish bilan bog'liq patologiyalar bo'lganda, tanadan o'tkir va surunkali qon ketishlar vaqtida, saraton o'smalari vaqtida gipoproteinemiyalar rivojlanishi mumkin. Giperproteinemiyalar, ya'ni qonda oqsillar miqdorining ko'tarilib ketishi, bu turli yallig'lanish kasalliklari, autoimmun kasalliklarida kuzatilishi mumkin. Ya'ni o'sha qondagi immun oqsillar hisobiga giperproteinemiya bo'lishi mumkin. Bundan tashqari qizib ketishlar, suvsizlanishlar, kuyish holatlari turli jarohatlar vaqtida kuzatilishi mumkin va miyelom kasalligida kuzatilishi mumkin. Miyelom kasalligi bu surunkali leykoz kasalligi hisoblanadi va qonda oqsil ishlab chiqaruvchi plazmatsit hujayralari ko'payib ketishi bilan tavsiflanadigan kasallik hisoblanadi. Albumin barcha qon zardobi oqsillarini yarmini tashkil qiladi. Albumin miqdori pasayishi buyrak, jigar, ichak kasalliklarida kuzatilishi mumkin. Albumin miqdorining ko'payib ketishi suvsizlanishlarda kuzatilishi mumkin. Alfa-globulinlar bu alfa 1 va alfa 2 globulinlarga bo'linadi. Miokard infarkti, insult, travma, kuyish, surunkali kasalliklari, saraton metastazlari, erinli jarayonlar, biriktiruvchi to'qima kasalliklari, stress
alfa globulinlar miqdori stress vaqtida va saraton o'smalari metastazlari vaqtida ko'payib ketishi mumkin qonda. Alfa globulinlarning kamayishi esa jigarda globulinlar sintezi pasayib ketganda va qalqonsimon bez funksiyasi kamayganda kuzatiladi. Fibrinogen miqdori normada 2-6 gram/litr bo'ladi. Glomerulonefrit, nefroz, yuqumli kasalliklar, yallig'lanish jarayonlari homiladorlik davrida yuqori darajada ko'tarilishi mumkin. Fibrinogen miqdorining kamayishi DVSni 3-4 bosqichlarida va jigar yetishmovchiliklarida kuzatilishi mumkin. C-reaktiv oqsil bu to'qima shikastlanishi yoki yallig'lanish markeri oqsili deb nomlaymiz. Boshqa oqsillardan ko'ra juda ham sezgirroq hisoblanadi o'sha to'qimalar shikastlanishiga, yallig'lanishiga. Shu sababli buni yallig'lanish kasalliklarida, pnevmoniyalarda, autoimmun kasalliklarda tekshirish muhim hisoblanadi. Demak, travmalarda, bakterial yallig'lanishlar vaqtida, autoimmun kasalliklarda bu oqsil miqdori qonda ko'payib ketadi. C-reaktiv oqsil bu immunostimulyator oqsillar qatoriga kiradi, ya'ni o'sha immun javobni kuchaytirganligi sababli qon tomir devorining shikastlanishiga sabab bo'lib qoladi va shu tufayli bu o'sha destruktiv oqsillarga kiradi. Glikerlangan gemoglobin bu qandli diabet bilan og'rigan bemorlarni olib borishda juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni qandli diabet bilan og'rigan bemorlar har 3 oyda bu parametrni tekshirib turishi kerak bo'ladi va 6% dan oshib ketishi holatlarida bemor bilan ishlash taktikasini o'zgartirish kerak bo'ladi. Fermentlardan asat-alat fermentlarini ko'rib chiqamiz. Alat-asat fermentlari bu transaminaza fermentlariga kiradi. Transaminlanish, dezaminlanish jarayonlarini boshqaradi hujayralarda. Asosan jigar va yurak hujayralari bu fermentlarni ko'p miqdorda saqlaydi. Mana shu organlarning kasalliklarida qondagi asat-alat fermentlarining miqdori ko'payib ketadi. Bu fermentlarni qonda ko'payishi jigar yoki yurak hujayralarida nobud bo'lish darajasi yuqori darajada nobud bo'layotganligini ko'rsatkichi hisoblanadi. Ya'ni o'sha jigar yoki yurakdagi nekroz o'choqlari mavjudligini ko'rsatadi. Gamma-glutamin transferaza fermenti bu asosan jigar va oshqozon osti bezida saqlanadi ko'proq va mana shu organlarni zararlanishini markeri hisoblanadi va bundan tashqari jigarni spirtli ichimliklar bilan zararlanishini ham markeri hisoblanadi. Ishqoriy fosfataza fermenti bu 2 xil fraksiyasi bo'ladi. Suyak to'qimasiga tegishli fraksiya va jigar to'qimasiga tegishli fraksiyasi bo'ladi. Jigar to'qimasiga tegishli fraksiyasi bu o't yo'llari dimlanishlarida, xoletsitsitlarda, mexanik sariqliklar vaqtida oshib ketadi. Suyak to'qimasiga tegishli fraksiyasi bu raxitlarda, osteomaliatsiya bilan kechuvchi kasalliklarda, osteoporozni og'ir darajalarida va suyak saratonlari kasalliklarida ko'payib ketadi qondagi miqdori. Lipidlar. Lipid almashinuvini baholash bu yurak qon tomir kasalliklari, yurak gipertoniya kasalliklari, turli metabolik kasalliklarni asosiy diagnostik markerlari hisoblanadi. Yurak o'sha ishemik kasalliklarini, o'tkir koronar kasalliklarini oldini olishda muhim hisoblanadi. Bu fraksiyalarni, lipid fraksiyalarini tekshirib turish. Xolesterin bu yog' almashinuvi, lipid almashinuvini baholashda eng asosiy vakil hisoblanadi. Normada 3,2-5,6 millimol taqsim litr bo'ladi qonda. Ekzogen va endogen xolesterinlar organizmda kiradi. Bu ya'ni oziq-ovqat bilan kirishi mumkin va organizmda jigar tomonidan sintez qilinishi mumkin ekan.
Xolesterin miqdorining oshib ketishi bu aterosklerozning belgisi hisoblanadi. Lipoproteinlardan past ishlikdagi lipoproteinni ko'rib chiqamiz. Past ishlikdagi lipoprotein bu organizm uchun juda ham aterogen fraksiya hisoblanadi, ya'ni aterosklerozga olib keluvchi to'g'ridan to'g'ri ifodalovchi marker hisoblanadi, ya'ni o'sha endoteliyalar hujayralariga xolesterinni kiritib beruvchi lipoprotein hisoblanadi. Shu uchun ham bu oqsilni, ya'ni bu lipidni tekshirish turli xil yurak ishemik kasalliklarini oldini olishga yordam beradi. Metabolik kasalliklari bor bemorlarni to'g'ri olib borishda muhim hisoblanadi. Normadagi miqdori 1,71-3,5 millimol litr hisoblanadi. Bundan ko'tarilib ketishi ma'lum bir davolash, oldini olish chora-tadbirlarini talab qiladi. Uglevodlardan glyukozani ko'rib chiqamiz. Qondagi uglevodlarning asosiy vakili bu glyukoza hisoblanadi. Glyukozaning yoshga bog'liq xususiyatlari mavjud, ya'ni yoshi katta odamlarda o'sha oshqozon osti bezidagi skleroz jarayonlari tufayli qondagi glyukoza miqdori ozgina balandroq bo'lishi norma hisoblanar ekan. Gipoglikemiya va giperglikemiya holatlari bilan tanishamiz. Glyukozani qonda ko'tarilishi, ya'ni 6,1 millimol litrdan oshib ketishi bu giperglikemiya deyiladi. Giperglikemiyaga olib keluvchi kasalliklar bu qandli diabet, buyrak usti bezi o'smalari, tireotoksikoz, Kushin sindromi, akromegalliya, gigantizm, oshqozon osti bezi pankreatitlari, surunkali jigar va buyrak kasalliklari va mukovitsidoz bo'lishi mumkin. Glyukozaning qondagi darajasi 3,1 dan pasayib ketishi bu gipoglikemiya deyiladi. Ochlik vaqtida kuzatiladi, insulinoterapiyani noto'g'ri olib borishda kuzatiladi, oshqozon osti bezi saratonlarida kuzatiladi, organizmda saraton hujayralari ko'payib ketishi vaqtida kuzatiladi, yurak usti bezi yetishmovchiligi, halqumsimon bez yetishmovchiligi, gipofiz yetishmovchiliklarida kuzatiladi va alkogol bilan og'ir shikastlanishda ham gipoglikemiya kuzatilishi mumkin. Umumiy bilirubin fraksiyalarini ko'rib chiqamiz. Umumiy bilirubin bu gemoglobin, mioglobin, sitoxrom kabi oqsillarning parchalanishidan hosil bo'ladigan sariq qon pigmenti hisoblanadi. Bilirubinning miqdorini qonda oshishi bu turli sariqliklarda kuzatiladi. Sariqliklar 3 ta turga bo'linadi. Mexanik sariqliklar, jigar sariqliklari va gemolitik sariqliklarga bo'linadi. Bilirubin fraksiyalarini tekshirish orqali biz sariqliklarni diagnostika qilishimiz mumkin. Bog'langan bilirubin fraksiyasi mexanik sariqliklarda va jigar sariqliklarida oshib ketadi, ya'ni o't yo'llari kasalliklarida, o't dimlanishi, o't yo'llarining yopilib qolishi bilan bog'liq kasalliklarda va gepatit, sirroz kabi kasalliklarda ko'tarilib ketadi. Bog'lanmagan bilirubin fraksiyasini ko'tarilishi bu qondagi eritrotsitlarni gemolizi bilan bog'liq bo'ladi ko'pincha, ya'ni bezgak, gemolitik anemiyalarda va tanada katta o'lchamdagi gematomalar paydo bo'lgan vaqtda bog'lanmagan bilirubin fraksiyasi ko'tarilib ketadi. Kreatinin bu mushak va boshqa to'qimalarda energiya almashinuvi jarayonida hosil bo'luvchi qoldiq mahsulot hisoblanadi. Ya'ni kreatin oqsilini parchalanishi natijasida paydo bo'ladi. Kreatininni qonda ko'payib ketishi bu buyrak yetishmovchiligining erta belgisi hisoblanadi. O'tkir buyrak yetishmovchiligida kreatinin juda yuqori darajaga ko'tarilib ketishi mumkin hisoblanadi. Bundan tashqari kreatinin mushak massasi